taharat masalasini so'rabdilar. Ro'zador odam g'arg'ara qilish. Taharatda bilasizlar, g'arg'ara qilish sunnat, lekin ro'zador odam endi to'g'ri chayqaydi, g'arg'ara deganda sal tepaga qarab turib, suvni tomoqda aylantirishni g'arg'ara deymiz. To'yinki mana tomoqda tayidagi narsalar ham yuvilib ketsin deb shuna qilinadi. Endi ro'zador odam shuni qilmay tursin deydi. Sabab suv o'tib ketib qolsa ro'za buziladi. Shuning uchun ro'zador odam g'arg'ara qilib bo'lmaydi. Burunga suv olishda ham ehtiyot bo'linadi. Chunki burunni ichki tomonida bilasizlar, tag'nadagi oxirida teshik bor. Undan suv o'tib tomoqdan o'tib ketsa, bunda ham ro'za buzilib qolish, buzilib qoladi. G'arg'ara qilishda ham burun chayqashda ham ehtiyot bo'lamiz. Ro'zador odam ihtilom deydi, ya'ni ertaman qachon bo'lsam uyqudan uyg'onganda bizda bulg'anib qopti deydi. Tushundinglar hozir. Shu odam ro'zasi ochiladimi? Yo'q, ro'zasi ochilmaydi. Bemalol shu odam g'usul qilsa bo'ladi. Faqat g'usul qilayotganda og'iz burunni chayqaganda sal ehtiyot bo'ladi. Lekin bemalol dushdami, abdastadami nimada bo'lsa ham cho'milmasa bo'laveradi. Uyg'oqligida bo'lsa-chi, desa uyg'oqligida bo'lsa endi bir kunga bir kun ro'za tutaveradi. Agar uyg'oqligida shu shahvat bilan shunaqangi holat bo'lsa, bir kunga bir kun tutaveradi. Shuning uchun bitta hirs masalasini so'rabdilar. O'zi aslida tez yoshi bir yosh katta bo'lib, mana bizda 18 yoshdan oila qurishga ruxsat berilgan bo'lsa, agar shu darajada bo'layotgan bo'lsa, tezroq o'sha ota-ona ham juda zirak bo'lish kerak. Battagi ota-onalar e'tibor berib qo'yinglar. Juda ko'p ota-ona yosh kattayu, lekin 15 yasharchalik fahmi yo'q. O'g'lini uylash kerak bo'lganligini tushunmaydi. Bu oldingi payt emas, oldingi. Oldin hamma yo'q, karobkani ichi dedi. Hozir karobkalar ochilib ketdi, ko'ryapsiz. Bu degani iloji boricha bolani zo'r tarbiya qilib, tezroq uylagan ma'qul bo'ladi. Ayniqsa mana bu joyda endi savolni to'liq o'qimayu, o'sha yosh yigitdan chiqqan savollar bu. Dadasi bugun uylaymi desa, bo'ldi, hozir ham uylab qo'yaring deydigan yigit ekanda endi mana. Endi shuning uchun ota-onalar desa sal zirakroq bo'lish kerak bo'ladi. Xo'p, shu yerda billa taroviy o'qidik, yo'lda ketyapsak, nosiz bormi deb so'rabdi. Endi bu kishim taajjublari shu bitta safda o'tirib chiqqandan keyin nos so'rayapti. Endi chekar ekanda o'sha bola, endi nima qilaylik endi? Bizda vakolat yo'q unga. Chekma deyish vakolati bor, lekin chektirmaslik vakolati bizda yo'q. Chekmanglar nos, sigaret, aroq ichmanglar, zarar, cho'ntakka zarar, sog'liqqa zarar, oxiratga zarar. Mana aroq ichgan bolalar ko'pi ichib kelib, mas holatda xotinni uryapti, taloq qo'yyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummul xabois deganlar, ya'ni gunoh ishlarining onasi deganlar. Mashinalarni qilmasliklaringni biz aytib qo'yaveramiz. Endi o'zlaringni ishlang, hozir kimdir cho'ntagida turgandir o'sha nosiz sigaret, endi nima deymiz endi biz? Nasa deyalmaymiz, biz ishimiz yetkazib qo'yish. Shu narsani qilmanglar, bu gunoh bu. Bu mumkin emas bu. Ichimizda bitta o'g'ri bo'lsa, yomon bu. Kimdir tublisini kiyib ketadi, kimdir mashinasini uradi. Bu masjid demaydi bu. Yetimni haqqi demaydi bu. Kambag'alni uyi demaydi bu. Oyligidan 50 ming, 100 ming qilib to'plab, zo'r qo'ygan molni o'g'irlab ketaveradi. Chunki uni qalbi ko'rdi uni. Hali aytganimizdek, aqli ishlamaydi uni. Agar aqli ishlaganda, e'tiqodda, men qanday bir narsasini olardim, dirmidi? Dirdi. Yo, qanday men bunga zulm qilaman, dirmidi? Dirdi. Qalb ko'rdi, aytadiki, mana boshingda ko'zing ko'r bo'lsa, mayli deydi. Ya bo'lsa chuqurni ko'rmay qolasan, yo loy bilan asfalt ajratolmay qolasan, bu ish nima emas bu deydi. Lekin qalbingni ko'zi ko'r bo'lsa deydi, jannat yo'li bilan do'zax yo'lini ajratib qo'y, ajratolmay qolasan deydi. Savob bilan gunohni ajratolmay qolasan deydi. Halol bilan haromni farqiga bormay qolasan deydi. Ana endi bugun biz yaxshi inson bo'lish uchun nimaga urg'u berishimiz kerak? Qalbimizga. Qalb insonni jasadidagi sulton bu. Podshoh bu. Agar podshoh yaxshi bo'lsa, jasadimizdagi sulton yaxshi bo'lsa, nima qiladi? Yaxshi ishlarga hukm chiqaradi. "Ey, sen zino qilma" deydi. "Ey, sen o'g'irlik qilma" deydi. "Ey, sen kibr qilma" deydi. "Yolg'on gapirma" deydi. "Birovni aldama" deydi. Harom qilingan narsalarni ichib chekib jamiyatga, oilaga zarar keltirma deydi. Nimaga? Chunki mana zo'rda. Bugun ayni shuni mavzusiki, bugun bizni qalbimizni o'ldiradi, ya'ni o'lik tirik, qattiq, yumshoq, qora va oq degan sifatlar beriladi qalbga, agar ahamiyat bersangiz.
qalbi o'lik, qalbi tirik, qalbi qora, qalbi oq, qalbi qattiq, qalbi yumshoq deyilgan nomlar beriladi. Ya'ni qora deganda yomon tushuniladi, oq deganda yaxshi tushuniladi. Tirik deganda yaxshi tushuniladi, o'lik deganda yomon tushuniladi. Qattiq deganda yomon tushuniladi, yumshoq deganda yaxshi tushuniladi. Ya'ni qalbi bahri tosh deydi. Degani qalbi qattiq, qahri qattiq, u zulmdan ham qo'rqmaydigan odam hisoblanadi. Qalbi yumshoq odamchi. Kerak bo'lsa pichoqni men to'g'ri so'yaymi, so'yaymi yo'q deb so'yalmayman deydi. Bilgan to'g'ri so'yadigan odam yomon odam deganim yo'q. Demoqchi emasman. Shuni qaydiki, hatto to'g'ri pichoq tortgani qalbi bormaydi. Endi odamga pichoq urayotgan bilingki bu. Dunyoda eng qattiq metaldan ham ko'ra qattiq. Mana platinalarni qattiq deyiladi odatda. O'ta qattiq material deyiladi. Uchun necha ming gramsi eritiladi bu platina degan metal. Odamgaki dunyoda eng aziz bo'lgan odamgaki pichoq uradigan odamdagi qalbi qattiq odamda o'zi yo'q. U odam qolgan hamma yomon ish qiladi bemalol. Ana bugun endi biz nima qilsak qalbimiz qorayadi, nima qilsak oqaradi, nima qilsak qattiq bo'ladi, nima qilsak yumshoq bo'ladi, nima qilsak o'ladi, nima qilsak yana ham tiriklashadi, yana ham sog'lom bo'ladi. Roza vaqtida rozador inson tanasida nimalar yuz beradi va qanday jarayonlar kechadi? Rozada yurakning oshqozonga qon haydash tezligi sezilarli darajada pasayadi. Shu bilan birga tanamizning boshqa a'zolarida ham qon aylanishi sokinlashadi. Buning natijasida tanamiz harakati me'yoriy holga kiradi hamda yil davomida yig'ilib qolgan zararli moddalar chiqarib yuboriladi. Inson har safar nafas olganida o'pkasiga toza havo bilan birga tashqi muhitdagi zaharni ham yutadi. Rozadorlik o'pkani ana o'sha zaharlardan tozalashga yordam beradi. Buni qarangki, oshqozonimiz ham rozadorlik vaqtimizda o'zini yangilab, ortiqcha xiltlardan tozalab oladi. Ovqat hazm qilishda katta ahamiyatga ega bo'lgan ichaklarda yig'ilib qolgan cho'kindilar yuvilib ketadi. Jigarimiz esa glikogen moddasini ishlab chiqaradi. Bu modda insonning hayot kechirishi uchun zaruriy omillardan biri hisoblanadi. Roza tutganimizda buyragimiz ortiqcha tuzlarning bir munchasidan xalos bo'ladi. Natijada organizmda yuqorilab borayotgan qon bosimi pasayadi. Rozadorlik tanamiz va ruhiyatimizga juda ko'p foyda keltiradi. Me'yorda ovqatlanib, saharlik va iftorlik vaqtida oshqozonimizni o'rintirib qo'ymasak, yengil hazm bo'ladigan taomlar bilan oziqlansak, oyning oxiriga kelib salomatligimizda ko'plab ijobiy o'zgarishlar yuz berganini his qilamiz inshaalloh. Shu Alloh bergan narsani yaxshilikka ishlatishga shukrlik. Nima berdi desa, o'zi nima bermadi Xudo? Agar sizga Xudo ko'zni bermasa, ko'r qilganda baqa kelmasiz. Xudo mani jinni qilganda man baqa kelmasdim. Degani Xudo bizga nimaniki bergan bo'lsa, u o'sha bergan narsasi bilan yomonlik qilish uchun bermagan bizga. Mana hozir ichlaringda hamma o'rtoqlaringizga qaraganda ishingiz yaxshi yurib, pulingiz 3-4 so'm ko'p bola bo'lsangiz, sizga Alloh pulni olib tashlay qilib, kibr qilib, isrof qilib, to'yda pul chochgani bermagan Alloh. Qani, qo'shnisiga yordam berarmikin, yetimga yordam berarmikin? Sinfdoshi bor ekan bor, yordam berarmikin? Xalqi uchun nima ish qilarkin? Bir, bizga berilmagan pulni sizga beradi. Tirnoq olish masalasi. Tirnoqni unaqa qilma, bunaqa qilma, buna paytda. Kunduzi ichidan chiqqan bo'lsa tirnoqni kechasi oladi endi. Qachon oladi boshqa? Palon kuni olib bo'lmaydi, oling tirnog'ingiz. Tirnoqni o'stirib yurishlik makruh. Tirnog'i uzun odamni rizqi kalta bo'ladi, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Qizlarimizga aytaylik, shu burgutga o'xshatib tirnoq qo'yib olganlarga. Tirnoq yirtqich qushlarga ov quroli qilib berilgan. Agar bizga shu tirnoq kerak bo'lganda, yo ayollarimizga uzun tirnoq kerak bo'lganda, Xudo o'shuna qilib moslab o'stirib bergan bo'ladi. Navarot tirnog'i uzun ayolni kerak bo'lsa, qo'lida mikrob ko'proq bo'ladi kerak bo'lsa. Yo, men juda akkuratniman, menda mikrob umuman bo'lmaydi deydigan bo'lsa, baribir ham sunnatga xilof bu. Mana shu narsani tushuntirib berishimiz kerak ayollarimizga. Qo'lida tasbihi bo'lsa ham, hajga borib kelgan bo'lsa ham,
ahli Qur'on bo'lsa ham, ahli ilm bo'lsa ham, kim bo'lsa ham. Agar xotiniga zulm qilayotgan bo'lsa, u taqvoli odam hisoblanmaydi. Chunki Oysha onamizdan o'zlari aytgan gaplari bor, aytadilar. Rasulullah biror tamizi biror marotaba urmaganlar dedilar. Hayot tarzini biz kimdan o'rganamiz? Domladanmi yo'q? Hojakadanmi yo'q? Kimdan o'rganamiz o'zi? Hayot tarzini Alloh ruxsat berdi Qur'onda, payg'ambardan o'rgandi. Ey iymon keltirgan dedi Alloh. Sizlar uchun payg'ambarlaringda chiroyli o'rnak va namuna bor dedi. O'rnak va namunani biz payg'ambarimizdan olamiz. Bu chiroyli kiyimni o'xshatib ko'chada tursa-yu, bunday cho'ntakki qo'lni tiqsa poychadan chiqadi. Cho'ntak teshi hemir yo'q. Olib tachilik ko'rsangiz, to'tta zo'ti bor deb o'ylaysiz. Yoshlikda savobni ham bosing, pulni ham bosib oling. Yoshlikda shu narsaga sarflang. Ertaga İki rekat namazı zorga okuyduğun payetimiz geledi. Katta biz nafil namazları kuş okuyalımız. Hazı oku alış gerek. Ertege kere özü püldü, neçbirli bu püldü, körelmediğin payetimiz geledi. Katta bunda biznes kılalımız. Köçege çıkıyordu, nümeye çıkanımızı esimizden çıkarıp koyduğun payet geledi. Katta bunda biznes kılalımız. Bugün biznes kılayım. Bugün işinizi, ticaretinizi, biznesinizi yoluna koyup koyayım bollar. Birbirlerine şu nasihat kılın aşına. Noto'g'ri tushunmagin, doim bekor yurasan, sen dadang topayotgan pulga ishonmagin, dadamizni onamizni bizga bog'lab bermagin, hunar olgin oshna.